Azamjon xonim. Savob bering. Keling. Ja bu ko'rinmay ketdi ko'chalarga ham. Endi 10 ta ovoz qo'yganmiz, dasha buni olishyapmiz-da. Uyda. Ha, uyda. Zo'rku. Tirikchilik. Zo'r. Hozir mana ovozni olib boqib yegan, yeyapti yemir. Mayda-maydasi olasiz, chiqancha yem ketmaydi. Eng asosiysi atalani ham ko'mir yoqib bunaqa qilib yurmayapmiz, o'zidan tapib chiqaryapmiz. Ha, bunaqa apparatlarni ham sotuvga yo'lga qo'yib qo'yibsiz deb eshitdim. Bir apparatlarimiz bor. Buni o'sha tap qilib yozda talab qo'yadigan bo'lsa, qishda pechga yoqsa ham bo'ladi. Eng asosiysi yengil, buni ayollar ham, yosh bolalar ham qo'yaveradi. Zo'r ekan. 2,5 kilo 208 gram chiqadi. Mana ko'tarib, tekis joyga olib, yursa bo'laveradi. Bu tamom, ha? Tamom, yengil, kiyim yopishmaydi. Mana hozir buni olib turib, yana suvlab yurilmaydi-da, sразу yana shunday solasiz. Moldi go'yida totilganiga bitta shunday qilib prislanadi, bo'ldi. Sразу olasiz, mana joyiga shunday qo'yasiz. Erta 3 kundan keyin qurigandan keyin atalar yoqsiz ham bo'laveradi. Bo'lmasam o'sha qishda pechkaga juda zo'r yonadi. Hozirgi kunda mana gaz ham svetdan oshib ketdi-ku. Ha. Ko'rasiz, yopishgan. Ko'mir olsangiz ham ko'mir ham qimmat. Ko'mir ham qimmat hozir. Bu haqiqatda yoqilg'isi zo'r, atalarga ishlatsa zo'r bo'ladi haqiqatda. Ha, vaqti zo'r bo'lyapti hozir. Rasxod kamayadi, keyin moldan qolayotgan foyda ham ko'proq bo'ladi ancha. Hozir masalan 5-6 oy vaqt bitta aylantiradigan bo'lsa, 5-10 so'm ko'proq foyda qilaverasiz-da. Yoqilg'ini hisobiga. Ha, yoqilg'ini hisobiga ham. Buni endi go'ngini olib chiqishga ham 10-15 ta molligini 15 kunda bir mashina bo'ladi, olib chiqish kerak, boshqa qilish kerak. Undan ko'ra bir-ket qilib bichikka talab qo'yadigan bo'lsak, xudo xolasa qishda pechga maza qilib issiq qilib o'tiramiz. Zo'r ekanda, bir-ket apparat ham. Xudo xolasa zo'r. Yopishmaydi bir dona. Mana 3 kun oldin quyganimizni erinchi muhantos bittasini o'ting. Bemalol ig'isi, top bo'lib qoldi. 3 kun oldin quyilgan, hozir bemalol mana teshiklari bor. Yoqsa bo'laveradi. Yonishlari ham bu teshiklari bekorga qilinmaganda bu nazarda. Bu teshiklardan havo kirib yonish jarayoni zo'r bo'ladi. Hali o'chib qolmaydi, albatta. Bunga ko'mir aralashtirib beradigan bo'lsak, mana shu turishiga boru, bir aravacha xokani olib kelib bitta sepib turib, ustiga. Shu bir 2 aravaga bir anaqa bir qop tashlab yuboradi. 25 ming so'mdan beryapti. Cho'q turadi. Ko'mir qo'qon bo'ladi, mayda-mayda. Uzoqroq yonadi-da, tez nima bo'lib qolmaydi. Buni ko'pchilikda yopishib qolayotganda to'rtburchagi. Biznikida yopishib qolmaydi, keyin baquvvat nimada qilingan. Listlari baquvvat. Choklari ham asosiysi nimada qo'yilgan. 5 yil 6 yildan beri sifat chiqilayotgan bolalar qo'yadi. Yengillik ham yengil. Shuni olasiz, quyib ketaverasiz. Xo'p, endi hammaga narx qiziqda buni. Narx qiziq, qaydlarga jo'natib berasiz buni, o'sha tomonlarni ham bitta ayting. Xo'p, narxi 250 ming so'm. Apparat narxi 250 ming so'm. Ha, kelib olib ketsa. Jo'natishi O'zbekiston bo'yicha 50 ming so'mdan jo'natib beramiz. Hamma joyga boradi, Qoraqalpog'istongacha. Qoraqalpoqgacha, Qirg'izistondan 4ta 5 ta bo'lsa, Qirg'iz Tojikga ham jo'natib beramiz. O'sha qo'shni respublikalardan ham baribir ko'radigan aka-ukalarimiz bo'ladi. O'shalarga ham, jo'natib berishni iloji bormi axir? Bor, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, jo'natib beramiz, faqat kamida 5 ta 6 ta oladigan bo'lsa jo'natib beramiz. 5-6 kishi bitta bo'lib zakaz bersa. Videoni ozmaytlarga qo'yib qo'yaman, bizda 50-60 ta postoyanni bo'ladi. Bu keyin molxonaga olib kirib nima qilmadim, video davomida qo'yaveraman, postoyanni 50-60 ta bo'ladi. Optimallaydiganlarga ham bor, bir tomonlasi ham jo'natib beramiz. Jo'natib berilaveradi. Joyimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Paxtakorda. Marg'ilon Yozyovon trassani bo'yida. Kanalda o'tgandagi. Trassani bo'yida aylangan. Yopishmaydi-da, aslan umuman. Buni ishlatib olib 50 ta 100 tani qo'yasiz-da, yuvib turib olib qo'yasiz, yana o'sha yangi bo'lib turaveradi. Yangi bo'lib turaveradi. Rasa 1 yil ishlatgandan keyin kraskalar ko'chadigan bo'lsa, 4 ming so'mga velosipedga sepadigan nimasi bor. Kraska seplaydi. Kraskasi bor. 3-4 kun oldin quyilgan nimalarni. Ajlarni ko'rsatib qo'ying, qattiq bu. 4 kun oldin quyilgan. Qattiq yoqsa bo'lar ekan-da. Bemalol yoqsa bo'ladi. Mana qachonlar ketmaydi-da. Futbol qilib tepsiz ham bo'laveradi. Molni go'ngini tortasiz, sразу. Chetdozda bo'laveradi. Albatta go'ng kamroq ekan, ana shunday quyib. Mana maydalarni sразу to'plab turib, dastas quyib turib. Mana bitta bunaqa bir ketga chiqadigan loy bo'lsa bo'ldi. Mana sразу ko'rsatib qo'ying. Bu holat yopishmaydi. Bir dona yopishgan yo'q mana. Nechta qo'ying. Teshiklari bilan, ha? Teshiklari. Zo'r ekan. Bemalol ko'rsatilgan raqamlarga Telegram, WhatsApp orqali o'zlarining telefon qilsalar ham bo'laveradi. Jo'natib beraverasiz. Jo'natib beraveramiz. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.